Qayerga o'tiramiz? O'zingiz solay qoling. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yo'qol. Yo'qol! Shu yerga o'tirsangchi, dadasi. Ha, mayli, bo'ladi. Hozir biror kishi qarab yuboradi. Tinchlikmi, dadasi, nimadir bo'ldimi? Ha, yo'q, hammasi yaxshi. E'tibor qilmagin. Bayraming muborak bo'lsin, Zari. Rahmat. Xursand bo'lasan deb o'yladim. Arzonroq bo'lsa ham. Hech bo'lmasa bugun restoranga olib borasizmi deb o'ylagandim. Bayramni ham idish tovog'i yuvib o'tiribman. Ozgina sabr qilaylik. Ishlarim yurishib ketsin, xohlagan payting restoranga olib boraman, xo'p? Qo'ysangizchi. Ertaga eshitish jonimga tegib ketdi. Dadasi, o'zingiz tanlab bera qoling. O'zi qimmat restoranga pul sarflamasdan uyda o'tirsak ham bo'lardi-ku. Qo'yaver, har kuni kelib yuribmizmi? Tashqaridagi 147 Tracker kimniki? Meniki, aka. Olib turing, hozir shunda chiqib ketay. Bo'ldi, hozir ovoraman. Hozir 5-10 minutda kelib qolsa kerak avtobusimiz. Umrim avtobus kutib o'tib ketar ekanda. Qachondan odamga o'xshab yashaymiz a? Yaxshi niyat qilsang-chi. Xudo xohlasa zo'r-zo'r mashinalar olamiz. O'zim haydashni o'rgataman nasib. Ha? Xom xayol qilib yurishingizda ikki dunyoda ham ola olmaysiz. Allohga oson ekan a, dadasi. Hamma o'ylagan niyatlarimizga birin-ketin erishyapmiz. Yetkazganiga shukur. Ha, aytmoqchi. Sanga ana yoqtirgan sumkangni olib olasan. Kerak emas, ko'ylakka bergan pulingiz bor-ku, o'shandan orttirganim bor. Qanaqasiga ortadi? Mumkin degan zo'r ilova topib oldim. U yerda faqat aksiyadagi va chegirmadagi narsalar qo'yilar ekan. Xizmat ko'rsatishdan tortib, kiyim-kechaklargacha bor ekan. Aksiya qilgan do'konni telefon nomeridan tortib, lokatsiyasigacha qo'yishar ekan. Menga yoqadigan keshbek ham bor ekan. Mandan ham o'tgan pishiqsan a? Pulni ko'chadan supurib olayotganingiz yo'q-u. Tejab ishlatsam nimasi yomon? Rahmat senga. Sal arzonrog'idan olib turmabsan-da. Bu pulni keyingi oygacha yetkazishimiz kerak edi. Onangizga o'xshab arzon bir tiyinga qimmat narsa olishim kerakmidi? Ana, sarpamga qilgan materiallar hammasi yotibdi chirib. Sanga uylanayotganimda kambag'alligimni yashiruvmidim? Hammasini bilib tekkansan o'zing. Adashgan ekanman. Bunaqa noshud, bunaqa lattaligingizni bilganimda tegmasdim. O'chir! Yo'qol. Yo'qol! Haydamasangiz ham ketaman. Sizga o'xshagan odam bilan bechara bo'lib yashaganimdan ko'ra ketganim yaxshi. Nimaga bezovtasiz, dadasi? Ha, yo'q, yaxshiman. Birinchi turmush o'rtog'ingizni ko'rganingizga Qiluvdingmi? hech narsani o'ylamang. Nima bo'lgan taqdirda ham men sizga ishonaman. Siz dunyodagi eng yaxshi ideal insonsiz. Boringga shukur.